Rasımda qaysi funksiya grafigi tasvirlangan? Ya'ni mana bu berilgan funksiyalarning qaysi birini grafigi mana bu rasmda berilgan grafik bo'ladi. Qaysi funksiyaning grafigi mana bu rasmda tasvirlangan grafik bo'ladi? Shuni aniqlaymiz. Grafikni ko'zdan kechiraylik. Mana bu yerda pi taqsim 4 ta 0 ga teng bo'lyapti. 5 pi taqsim 4 ta 0 ga teng. Minus 3 pi taqsim 4 ta 0 ga teng. Hop. Mana bu yerda eng katta qiymati 1.5 ga teng. Eng kichik qiymati minus 1.5 ga teng. Grafik sinus funksiyasi grafigiga juda o'xshab ketadi. Mana 1.5 minus 1.5 lardan biz oldidagi sinusning oddiy koeffitsienti 1.5 ekanini hosil qilamiz. 1.5 sinus. Agar bu grafikni pi taqsim 4 ga chapga sursak, 1.5 sinus x funksiyasining grafigi hosil bo'ladi. Nima uchun? Agar bu yoqqa sursak, bu funksiyaning grafigi 0 dan o'tadi. Pi taqsim 2 da o'zining eng katta qiymati 1.5 ga teng bo'ladi. Pi taqsim 2 da mana buni pi taqsim 4 ga sursak, ya'ni 3 pi taqsim 4 minus pi taqsim 4 pi taqsim 4 ga chapga suryapmiz. Bu holda bu pi taqsim 2 bo'ladi. Pi taqsim 2 da bu funksiya o'zining eng katta qiymatiga erishadi. Demak, mana bundan pi taqsim 4 ga chapga sursak, pi hosil bo'ladi. Chunki 5 pi taqsim 4 minus pi taqsim 4 4 pi taqsim 4 pi ga teng bo'ladi. Demak, mana bu grafik 1.5 sinus x funksiyasining grafigini o'ng tomonga pi taqsim 4 ga surishdan hosil bo'lyapti ekan. Demak, bu funksiyani biz quyidagicha yozishimiz mumkin ekan. X minus pi taqsim 4. Ya'ni buni chapga sursak, mana bu funksiyani grafigi hosil bo'ladi. Sinusdan bu funksiyani grafigini hosil qilish uchun, demak, bu yerda x dan pi taqsim 4 ni ayirishimiz kerak. Xo'p, endi javobni qidiramiz. Shunday javob bormi? Birinchisida bu yerda 2x bo'lmaydi, 2x kelyapti, bo'lmaydi, x bo'lishi kerak. Mana bularda x qatnashyapti. Xo'p, yaxshi. Minus pi taqsim 4. Mana bunisida javob bor ekan. Mana DS javob bo'ladi. Xo'p, ikkinchi xil yo'lni ham aytib o'taylik. Masalan, bu funksiyani mana shu grafik qaysi bir funksiyani grafigi bo'ladi javobda berilganlardan. Pi taqsim 4 da, mana 0 da, 0 da funksiyaning qiymati manfiy ekan. Chunki y o'qini x o'qidan pastki qismini kesib o'tyapti mana bu yerda. X ning o'rniga 0 qo'yamiz. Qaysi birda manfiy bo'ladi? 0 qo'ysak, bu yerda manfiy son hosil bo'ladi. Va demak, mana bu yechim bo'lishga nomzod. Biz hozir biz javob deb ayta olmaymiz, lekin javob bo'lishga nomzod. X ning o'rniga 0 qo'ysak, bu yerda sinus manfiy, manfiy musbat bo'ladi. Bu yechim bo'lolmaydi, javob bo'lolmaydi. X ning o'rniga 0 qo'ysak, musbat bu ham bo'lolmaydi. X ning o'rniga 0 qo'ysak, bu yerda manfiy son hosil bo'lyapti. Bu bo'lishi mumkin. Yechim bo'lishga nomzod. X ning o'rniga 0 qo'ysak, manfiy, manfiy, musbat bo'ladi. Bu ham javob bo'lolmaydi. Demak, mana bu ikkitasi yechim bo'lishi mumkin. Endi ularning ichida to'g'ri javobni aniqlaymiz. Pi taqsim 4 da funksiyaning qiymatini 0 ga teng. X ning o'rniga pi taqsim 4 qo'yaylik. Bu holda bu 2 ko'paytiruv pi taqsim 4 qo'shib pi taqsim 4. Okay? 3 pi taqsim 4. Sinus 3 pi taqsim 4. Musbat. Muhimi 0 ga teng emas. Mana bu son 0 ga teng emas. Demak, bu javob bo'lolmaydi. Chunki pi taqsim 4 da bu funksiyaning grafigi 0 ga teng bo'lyapti. Demak, bu ham chiqib ketdi. Pi taqsim 4 da bu 0 ga teng bo'ladi. Demak, bitta mana bu qoldi xolos. Endi bu mana shuni javob deb umid qilishimiz mumkin. Birinchi yo'lda biz ko'rsatdik mana shu funksiyaning grafigi mana bu grafik bo'ladi.